بسم الله الرحمن الرحيم. أكرم يكرم فعلدا اسم فاعل boshqacharoq yasaladi. Endi sulosiy mujarraddagi kabi fa'ilun qolipida emas, balki muf'ilun qolipida oldiga zammali mim keltirib qo'yamiz. Undan keyin mukrimun ma'nosi hurmat qiluvchi. Tuslanishi mukrimun mukrimani mukrimuna mukrimatun mukrimatani mukrimatun. Ismi maf'ul. Xuddi shu qolib, faqatgina oxiridan oldingi harf fathali qilinadi. Mukramun hurmat qilingan. Tuslanishi mukramun mukramani mukramuna mukramatun mukramatani mukramatun.